وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. يعني إنسان مجلسه وترجمته أدب hamrohiga gapini uzaverishi buni biz o'sha suhbat va majlis odobi darslarida ham gapirganmiz zarari yo'q takror kelyapti ya'ni u boshlagan gapni xabarmi she'rmi tugatmasdan turib og'zidan ilib ketishi xuddiki men sendan yaxshiroq bilaman degandek qiladi bu g'oyatda yomondir majlisdagi odobsizlikdir balki sen suhbatdoshingga eshitmagandek gə, quloq solishing kerak degan xususan bir ahli ilni oldida o'tirganda dars də, paytida ana shunaqa qilib ha deb o'rtaga bir narsani suqib turish men ham bilaman degandek qilib o'zini ko'rsatish bu odamda va keyin bu odamni gapirayotgan odamni xayolini qochiradi nima demoqchiligini ununtirib qo'yadi shu uchun ham qarang hatto vahiy nozil bo'layotgan paytda rasululloh allohga yoki jabroil alayhissalomga u aytib emas o'zlari vahiyni yodlab qolish uchun takrorlayversalar olloh ana shundan qaytardi allohga ham jabroilga ham aytmaganlar rasululloh o'zlariga o'zlari yodlab qolish uchun vahiyni takrorlaganlar olloh aytdiki la t shoshilib tilingizni qimirlatavermang qur'onni biz sizga dedi kuting avval nozil bu bo'lsin keyin takrorlaysiz degan yana yani. yani, davudi toiga aytishgan ekan nimaga odamlar bilan o'tirmay qo'ydingiz dishgan yani. davudi toi katta zohid tobinlardan ulamolardan kufalik nimaga odamlar bilan o'tirmay qo'ydingiz endi uzlatgich qilib oldi aytgan ekanlar chunki odamlardan ikki toifasi bor shu qoldi hozir odamzoddan birinchisi katakonlar bor senga o'zini yaxshi biluvchi qilib yoddan biluvchi qilib ko'rsatishadigan ya'ni sendan yaxshiroq bilishadigan ham deyapti o'zi to'g'ri aytsak shunaqa sendan yaxshiroq biladigan katakonlar bor yoki seni hurmatingni e, hurmatingni bilmaydigan kichkinalar bor bu ikkalasi bilan o'tirib nima qilaman deganlar sendan yaxshi biladigan kattakonlar bor degani ularni de oldiga tushib olib gapirish odobsizlik ho'p seni hurmatingni bilmaydigan kichkinachilar bor degani de ularni oldida o'tirsang senga nisbatan odobsizlik qiladi yani og'zidan gap yuilib ketadi shu yuqorida aytilgandek men ham bilaman demoqchi bo'ladi shuning uchun bunaqani odamlar bilan o'tirmay qo'ydim degan yani. endi yani maqsad hozir shu uchun odamlarni odobsizligi uchun odam to'nini teskari kiyib dars qilmay qo'yish kerak ekan degani emas bu u zamonlarda daraxt tepsa olim tushgan bir odam bunday qilsa chetga chiqib olsa boshqasi chiqib o'rnini to'ldirib ketavergan maqsad odam o'zini izzatini bilishi gapirilyaptida lekin bunaqangi jaholat tarqalgan zamonda odobsizmi odamlar qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar chiqib gapiriladi payg'ambarlarni sunnati mana qancha odobsizlik qilishsa ham to'xtashmagan payg'ambarlar shuning uchun ham bu gaplarni to'g'ri tushunish kerak ya'ni o'rnida odam o'zini haddini bilishi uchun aytilyapti bu gaplar shu suda bitta qoidani aytib o'tishimiz kerakda ulamolarni gapini hayotda amal qilishda siz ulamolar turgan muhitga qarab tushuning u gapni o'ziz turgan muhitga qarab emas ulamolar qanaqangi sharoitda aytgan o'sha gapniyai shunga qarasangiz bu narsada to'g'ri tushunasiz ularn gapini yana abdurahmon abulal aytadilar sen dushmaning bilan o'tirma chunki u senga qoqilishlaringni sanaydi to'g'ri narsang esa sen bilan tortishadi mana bu gap ham haqiqat hozir ko'pincha bahs qil munozara qilmaysanmi qani deyotgan odamlarga tegishli gapda bir odam menga masalan qalbida dushmanlik tugib olgandan keyin u odam bilan bahs qilsak nima ekan qoqilishimizni sanaydi men qoqilmayman degan odam mutakabbir odam tildan bir nima chiqib ketadi noto'g'ri gapirib qo'yadi bir narsani Adam, bu odam bunday bo'lishini tan olmagan odam mutakabdir ana shunaqa paytda u dushman nima qiladi sizni qoqilishingizni sanaydi keyin to'g'ri narsangizni ham esa taomaydida tortishaveradi to'g'ri narsangiz bilan otdan tushsa ham egaridan tushmay kibr qilib tortishaveradi shuning uchun ham oshanaqangi odam bilan umuman o'tirma deyaptilar abdurahmon aytdi bu gapni katta kishi ya'ni yana aytilar ekan tavozuning boshi majlisning pasiga rozi bo'lish mana bu ibn masud roziyallohu anhudan rivoyat qilingan majlisni pastiga rozi bo'lishing tavozudandir ya'ni kamtarlikdandir deganlar va yo'liqqan kishingga sen birinchi bo'lib salom berishing ham kamtarlikdandir ham yuqorida tushuntirdik aslida ibrohimu nahoyi aytadilar bir kishi bir odamlar bilan o'tiradida bir gapni gapiradi olloh unga yaxshilikni iroda qiladida o'sha odamga rahmatini tegiradi keyin atrofidagilarga ham rahmat umumiy bo'ladi bir odam bo'lsa bir qavm bilan o'tiradida bir gap yomon gapni gapiradi ollohni norozi qiladi keyin unga ollohi noroziligi tushadi keyin atrofidagilarga o'sha yomonlik umumiy bo'ladi endi boshidan o'qisak to'g'riroq o'qiylik ibrohim ibrohimnao aytyaptilar bir odam bir qavm bilan o'tiradida bir gapni gapiradi u gapni gapirganda ollohni iroda qiladi deapt ya'ni ollohni roziligini yuqorida olloh unga yaxshilikni iroda qiladi b tarjima qilm aksi ekan yani olloh unga ollohni yaxshi rozi qilishni iroda qiladi bir yaxshi gapni gapirib keyin shu uchun olloh unga rahmatini beradida u sabab yonidagilarga ham ollohni rahmati tegib qoladi deyaptilar bir odam bo'lsa aksi bo'ladi bir qavm bilan o'tiradida bir yomon gapni gapirib ollohni norozi qiladi keyin ollohni noroziligi unga yetadida uni atrofidagilarga ham sachraydi o'sha norozilik shularga ham tegadi bu yana o'sha gap şey mana ashobil kaf qissasida bunga misolda aytdik ashobil kaf allohni rozi qilganda o'sha rozilikdan nasiba ularni sherigi o'sha hamroh bo'lib ularga yurgan kuchugiga ham tegib qoldi ollohni norozi qilganlar ularga ollohni bir balosi kelsa atrofdagilarga ham qo'shilib kelishiga dalil mana qiyomatdan avval yer yutadigan toifani aytganlar mahdiyga qarshi kelayotgan paytda yaxshisini yomonni yer yutadi hammasini deganlar buni alloh o'zi qur'onda ham aytib qo'yibdi fitnadan qo'rqinglar faqat sizlardan zolimlarga kelmaydi degan maqsad kim bilan o'tirayotganiga qarash kerak odam yaxshiligi bo'lsa sizga ham tegib qoladi yomonligi bo'lsa sizga ham tegib qoladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kun majlisda o'tirgandilar boshlarini samoga ko'tardilarda so'ngra qaytarib tushirdilar so'ngra yana ko'tardilar keyin so'rashdi rasulullohdan shu haqida nima bo'lyapti nimaga bunday qildingiz deyishgan aytdilar bir qavm bor ollohni zikr qilishyapti ularga sakinat tushyapti rahmat qurshab olyapti maloikalar ularni o'rqubadek qilib shunda o'sha ularni maokaarularni olgan joyda ularni ichidan bir odam bir botil gapni gapirgandi malokalar ulardan ko'tarilib ketdi o'zimizda hal shirriq buzov deydiku podani buzaydigan yani. ana shunaqangi odamda endi bitta yomon gapni gapirib hamma parshtani tushirib yubordi so'ngra mana bu oyatni tilovat qildilar rasululloh qiyomat soati qoyim bo'lganda botil ahli ziyon ko'radi oyatini o'qidilar josiya surasini oyati maqsad botil ahli o'ziga ham boshqaga ham shunaqa qilib zarar berib o'tiradi ya'ni xayr barakani qochiradi yana abu huraa roziyallohu anhudan nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladilar qaysiki qam bir majlisda o'tirsalar unda qur'on o'qisalar sunnatlarni zikr qilsalar ilm ta'lim olib o'rtalarida dars qilsalar albatta ularni maloikalar qurshab oladi sakinat tushadi rahmat qamraydi olloh o'z huzuridagilar safida ularni zikr qiladi aytildiki ya rasululloh bir kishi ularni oldida o'tirib qolsachi o'zi ulardan bo'lmay va uning ishi ularning ishidek ham emas ya'ni tasodifan kelib qolgan u majlisga yo'l yolki rahmat u odamni ham o'shalar bilan qo'shib ushlaydimi unga ham tegadimi rahmat aytdilarki ha dedilar ular chunki shunday qavmki ular bilan o'tirgan ham baxtqaro bo'lmaydi deganlar ya'ni o'sha guruch tagida kurmay ko'karadi degandek u bir kurmaydigan odam bo'lsa ham ko'karib qoladi ularni yani, ba'zi she'rlar keltiribdilar bular mazmuni yuqoridagi ma'nolar yana rasululloh sallalohu alayhi vasallam aytdi majlisdagi shovqin suronning kafforati <laughs> subhanakh be hamdik la ilaha illa ant astag'firuka ilaykdir <laughs> endi mana majlis haqidagi bobni yakunlar <laughs> ekanlar <laughs> majlis kafforati <laughs> haqidagi hadis bilan yakunlayaptilar ibn abdulbar shovqin suron behuda gap so'z o'sha narsalarni majlisda kafforat bo'lishini istasangiz ya'ni kechirilishini mana shu gap bilan majlisni tugatish kerak subbdk la ilaha illa ant astag'firuka yana boshqa bir hadisda majlisda bo'ladigan narsalar kafforati bihamdik la illa kafforatibbillah anya robb tub alayi vaqfirli deb turishingdir unda nima qo'shildi tub alayi vafirli meni tavbamni qabul qil kechir degan joyi qo'shildi shunda agar majlising lag'u majlis bo'lgan bo'lsa shu gap o'sha majlisga kafforat agar majlising zikr majlisi bo'lgan bo'lsa u o'sha zikrlarga oxiri xotimadek bo'ladi yakun muhrdek bo'ladi yana hasar nati aytadilar qaysikki qavm bir majlisda o'tirsalar lag'u majlisida keyin istig'for bilan xotima qilsalar albatta ularga shu majlislarning hammasi istig'for deb yozilinadi al ibroti bil havotim deganini tasdig'ida bu xotimaga qarab oxiri bilan yakunlanyapti ishiz va yana bir jamoat ahli ilmlardan mufassirlardan rivoyat qilinadi mana bu oyatni tafsirda tur surasining qirq sakkizinchi oyatini vasabbih bihamdi bik i taqum turayotgan paytingizda ham robbingizga hamd bilan tasbih ayting nimadan turish shuni tafsirida mana mujohid abul ahvaz ato yahya ibn jada aytgan ekanlar ya'ni majlisdan turayotganda tasbih ayting shundan chiqyaptiki o'sha majlisni kafforati bo'lgan yuqoridagi subanalloh bi hamdik zikri qur'onda kelgan yani ekan bu tur surasining qirq sakkizinchi oyatida turayotganingizda tasbih ayting robbingizga hamd bilan deb tur deyaptilar kim shuni aytsa unga shu majlisdagi narsalari mag'firat qilinadi nima bo'lsa ham yana ato aytdilar agar yaxshilik qilgan bo'lsang yaxshiligingni ziyoda qiladi agar boshqa narsa bo'lsa kaforat bo'ladi yana ba'zilar aytgan turayotganingda va min, min kulli majlisin har qanday makon va har qanday majlisdan turayotganingda shuni ayt deyaptilar bu hamshu